Новинка ni shunaqa zo'rlari qizlar sizlar uchun uchtali set: топик, ustida накидка si va yubkasi. Yubkasi ham uzungina, ichi шортик li, bir yoq tarafi ochiq turadi. Judayam необычный fasonda, bunaqa hali bo'lmagan новинка lar, qizlar. Va ranglariga keladigan bo'lsak, бежевый, qora va кофейный rangida, ikki xil fasonda bu yerda hozir. Mana топик, hammasini ichi чашечка li bularni, yenglari uzun, amalli bo'lib turadi. Топик ni ham qarang, alohida kiysanglar ham bo'ladi bularni. 425 mingdan. Buni materiali boshqacha, buni materiali ozgina плотный roq, qalinroq, bunisi sal yuqaroq bo'lgan materialda. Oldi yig'ilgan, юбочка si ham uzungina, oldi yig'ilgan va mana bunaqa завязочка lar o'tadi. Топик i orqasidan bundoq boylanadi, чашечка li bu ham, qizlar. Rangiga keladigan bo'lsa, серый rangida, qora rangida va бежевый rangida. Вообще yaxshi ko'rib qolasizlar buni bitta kiysanglar, badanga shunaqa ham yoqimli bo'lgan material. SML kiyadigan qizlarimiz uchun juda ham zo'r bo'ladigan тройка larimiz narxi 425. Hamma filiallarimizda sotuvda bor. Albatta, viloyatlar bo'yicha доставка xizmatimiz ham bor, shahar ichida ham Yandexdan chiqaramiz, bemalol directga yozsanglar, qizlar, доставка ham qilib beramiz. Hozir filialimizda ham bor bularni, kelib kiyib ko'rib olsanglar bo'ladi. Bu filialimiz ertalab soat 10:00dan kechqurun soat 11:00gacha har kuni ishlaymiz.